Hocayke bu uyum Toshkentdagi parkelmasida 300 bin dollarlik joy bu. Unaqa 10 bin dollarlik bas bor xolagan joyinga bor. Qog'oz gapiradi, men oldi sotdi qilib olganman, bor yo'qoldi hayda bor. Eshitayiga chiqib, molatchig'i, jonatchig'i o'ylanib o'tirib, bola chaqasi bilan, kelin nevaralar bilan ko'chada qolishligini o'ylab gursatib yiqilibdi. Og'zidan oq ko'pik kelib doktor çağırıp doktorga olib borsa insul bo'lib qoldi. 3-4 kun yotgandan keyin doktor çağırıp davo oldiga yurmayapti, olib ketaveringlar, o'lib qolsa qiynalasizlar. Uyga borganda o'lgani yaxshi, chunki hujjatlar kam bo'ladi deb uyga javob berib yubordi. Xotinini chaqirib, xotiniga bitta varaq, ruchka, konvert olib keling debdi. Xotiniga aytib turibdi, yozibdi, o'g'lini chaqirib oğlum şu amanat şu magazinçiga beresen, ben ölgenimde yuvup kefellen mescidge namaz okuyanı çıkıp getirilirken peytte magazinde aldığı tohtayginde şu hattı magazinçi hacıge verip koydum. Dede hali yaşsız tüzeles, kanca adam tüzelgen bu keselden. Siz yaş iskatta besose, ölüm hakkı oğlum. Bugün bu mesele ertege, ertege bu mesele bir gün mes, bir gün ölümü ben tatamen ki. Oğluna taskin beribdi. 2 gün o'tgandan keyin hojaki o'libdi-da. Yuvilib, kafallanib, o'lik tashiydigan mashinada namozga olib chiqib ketishyatib, magazinda oldiga mashina to'xtaydigan joyga qo'yib, hojakaga berib qo'yib xatti deb yugurib kirib, hojakani chaqirsa chiqibdi. Dadam shu xatti sizga beruvdilar, o'qir ekansiz. Shunday xatti ochib, o'qib, u ham orqasidan gursatib yiqilibdi. Nimaga bu hojaga ancha munchaga yiqilmasdi bu xatda nima deb yozilgan ekan deb de xatni ochib o'qisa xatda yozilgan ekan hojaga siz aytgandek men bu dunyoda boradigan odam topalmadim oldiga hech kimga bir gapni gapira olmay qoldim o'zini huzuriga ketyapman haqni huzuriga ilojini qilsangiz bormayman debdi kim ilojini qila olmaydi kim ilojini qila oladi bormaslikdi orqasidan mana ketdi-yu asrga to'g'rilar. Ana birovni haqqini shu darajada gapiriladiki haqqi mardumni emas, sirot uzra tutaro. Payg'ambarimiz birovni haqqidan qanday qo'rqqanlar. Kunlardan bir kun Hazrat Umarning qizlari Hafsa onamiz bilan Hafsa onamiz payg'ambarimizning zavjay xotinlari bo'ladi. Gaplashib o'tirib, muborak musvoklarini shunday ko'tardilar, oldilarda Hafsa onamizni yuzlariga olib borib turib tegizmadilar. Hafsa onamiz, "Yo Rasululloh, yo Rasululloh, tegizing musvogingizni, tegizing. Men butun dunyo ayollarining ichidagi eng baxtlisi bo'laman. Rasulullohning muborak musvoklari tegandim, men faxrlanaman. Tegizing, tegizing." dedilar. Rasululloh aytdilar ki, "Men ham